Assalamualaikum iqrorlikka yuz ko'rmanlar. Mush vaqtinglar xeyirli bo'lsin. Har hafta institutimiz tarafidan o'tkazib kelayotgan xalqaro vaziyat va kun tartibi nomli programmamizga xush keldinglar. Albatta biz bugun institutimiz mudiri, shundaqla Hacettepe Universiteti Adabiyot fakulteti tarix bilim o'qituvchisi do'stant doktor Erkin Akram muallim bilan suhbat qilamiz. Bugungi suhbatimizning temasi bo'lsa, bu Germaniyadagi Bertelsmann vakfi tarafidan e'lon qilingan bu demokratiyaga munosabatlik bir indeks doklati bo'ldi. Dokladning qisqacha mazmuni mundaq. Dokladga asosan dunyo miqyosida demokratiya va hokimiyat shakllarininki ko'rinarli shaklda kengayib chekinayotganligi o'tirib qo'ygan 137 davlat tadqiq qilingan yoki tahlil qilingan bu dokladga asoslanganda davlatlarning 56% bu hakim mutlaq tüzümler bilen başkurulatıdı. Bu nispet təxminən 20 yıl burun demokratiya köp boğan mənzirge nispeten sileştiği vaxtıda nəhayeti bir ciddi iğir ahvalını ifadələydiken doklat yana alayı dikkat tartılan bir nokta olsa bu hakim mutlaq tüzümlerininki köp kısmınınki qattiq hokim mutlaqlik kategoriyasiga kiradiganlik. Albatta hokim mutlaqlikma bir necha xil turi bo'ldi. Qattiq hokim mutlaqlik, shunaqla yumshoq hokim mutlaqlik. Masalan, deyli Rossiyaninki ham tashqi siyosatdagi bu zo'ravonlik pozitsiyasi, shundaqla bu ichki jihatning, yani mamlakatchilikdagi fikr erkinligininki qattiq darajada shakllanishi qatorliqlar buni misol ko'rsatdi. Shundaqla biz hammamiz yaqin tanishgan Xitoy davlatining bu jamiyat ustidagi to'liq kontrolga erish nisbatiniki barg'ansida yo'qolayotganligi bu dokladga kirgizilgan. Bu doklad nurg'un sabablar ko'rsatilgan nemishqa bu davlatlar hokim mutlaqlikqa qarab yuzlandi deganninki sabablari har xil ko'rsatilgan. Bularning ichida masalan chiriklik yig'ilishyotidi, iqtisod temposizlik texnik cho'nqilishyotidi, uningki sudqa siyosat yoki hukumatga aralashyotidi degandek boshqa sabablar bor. Başka Sri Lanka, Madagaskar, Bangladesh qator davlatlarning ismi tilga olingan. Undaqda biz savolimizni bundoq boshlasak. Undaqda muallim bu doklad sizga nisbatan bir yer shariy xarakterlik bir demokratiya kirismi yoki demokratiya kirisini baliqni ifodalab beramdi yoki bu ahvolning bir vaqtlik ekanligini ishorat qilamdi. O belki bir vakitlik bir mesele emas dep oylayman. Muşu soğuk uruş tügenden keyin öz vaqtida Amerikanınki bir mutaxassis, yani bir akıl ambarının kimi başlığı bolgan ve nurgun adamı tanıydigan bir mutaxassis var. Samuel Huntington deydigan. Onunki medeniyetler dokunuşu deydigan kitap var. Belki çık adamı okugandı. O mında degendi. Yani mında bir kitap yazgan, Üç Dolkun dep. Yani bu cihanın demokratikleşişininki üç kademni anlatkan. Olup mu üçüncü kadem bolsa, şu soğuk uruştan keyin başlap ketkenligini ve dünyada üçte iki devletler demokratiyaga ötkenligini ve üçte biri kıp kalganlığını, bu üçte birinin içinde hem de en çoğun devlet hem de Xitayda hem de demokratiya bolmagan. Mında degan çağda xude burundan tatip dolkun da basqıçlar bilen bunundan keyin demokratiyaleşiş cihanınki bir iqimi dep ko'rgan hamda. Şu soğuk uruştan hemenden keyin yana bir mutaxassis var. Bu akıl ambarıdaki bir mutaxassis, yani Francis Fukuyama deydigan kişi. Bu adam bana bir nimler hülasını oturup koydu. Yani bütün uruş ciderler hem de tügdi. Tarihime ahırlaştı. Degandek bir göz kararışını oturup koydu. Bununki dini hem de dini uruşlar tarihte yaşandı. Milli uruşlar, yani ulus arasındaki uruşlar o mu tügdi.
Bunun için soğuk uruşundaki ideoloji uruşma tügdi. Hem de uruşunu yartıdığan sebeplenme kalmadı ve devletler hemmesi şu demokratiye ötüdü dep düşündügen. Azırkı men degen Samuel Huntington bununki bu göz karashını tanqid qilgan ve şundaqla bu Garp medeniyeti bilen bu Müslüman medeniyetin arasında dokunuşluklar yaşandığanlığını şu 1996'da oturup koygan boldu. Ahırkı bulup şu 11 sentyabrdan keyin bunu kögen bulduk bolganlığını. Yani jığıp kelgen çağda şu soğuk uruşudan keyin nurgun mutahassisler bundan keyin jahan şu demokratiyaga ötüdü ve bu demokratiya tinchlik nazariyasi deyilgan bir nazariya var bu xalqaro munosabatlar bu ilmida. Bununki esas fikri bu Gırman'ınki filozof olan Kant'ınki mükemmel demokratiya devlet degan göz karashdan keldi. Yani demokratiya devletler arasında jib uruşmaydı, xavfsizlik ahvolini yaratmaydı degandek mujna bir göz karash batı. Ama bugün mana ko'ryapmiz, bo'libmi shu 2010'dan keyin, 2015'ten keyin şu demokratiyaleşiş keyniga chekilyapti. Bu bağan sırı bir iqim bulup devam kılıyordu. Bununla ergişip xil iqimlama oturgu çıkışqa başladı bununla birlikte. Bunu yaratkan yanı birisi bolsa şu dijital teknoloji bilen internet. Bular hemisi yığılıp şu demokratiyanın çekilişiga, keyniga çekilişiga bir iştegen bir güç boldu hemdi. Şununla bu hazır bir vaktince emas, belki ötmüşten bugünküçe kadem kadem iqib kelgan bir iqim bo'lishi mümkün hem de kaçan to'xtaydi. Onu hazır bilimi demek qiyin biraz. Onu malum bu demokratik ellerde mi alakalı? Demokratiyani da ifade yapılgan ya ki simol karakterlik urula muasseseler vardı. Aşı muasseselerinin kimi demokratiya cihetin çekinatqanlığı deyilyapti. Mesela deyli bu herkes organlarınki mındaq nima qilishi, mındaq süzüklikininki yani hemmeden süzüklikininki se acizlab qilishi, xiralishib ketishi. Onun ikide bir bu hükümetninki ya siyasetninki alınış verishi degandek. Bu ahvallanmış demokratik çekinişe köksütüp bir iken. Malum bir narsani ben tadı fark etemedim. Bu qattiq hakimiyet devlet tüzüm bilen normal bu klasik yoki yumuşak hakimiyetlik deb manda bir farq bordek qildi. Sizce muştaq bir ayrışning zurriyati bormi yo'qmi? Chunki hokim mutlaq deb tushundim men endi. Bazı mütehassisler şundak ayrışıkla tırışıvadı. Mesela Litvanya, Estonya degandek devletlerini hem de yumuşakrak deb düşündürdü. Hem de Filipin'deki Rusya'daki bu devletlerini katlıkrak deb düşündürüyordu. Onunki yumuşak ve katlıkrak hem de belki demokratiyanın ki bazı şartlarını ve kaydılarını toluk icra kılgan ve çalı icra kılgan deb düşündürüyordu. Bunu kişiye yani mutahassislarninki şahsi fikirge qarab bunda bir ayrım kılıngan ahval var. Belki üç xil mı ayrı boludu. Yani yumuşakrak, orta yumuşakrak ve qattiqroq degandekçe bizninki bu tebabette mijaz degan mesele var bu. Soğuk, ıssiq ve mödüdül mijaz degandek üçga ayırgandek ayrılma boldu. Yani mutahassisninki özününki şahsi göz karaşı bilan degili boldu. Ama bu çekinivatkanlığı nurgun sebepleri var. Bayağı degenden başka misalga popülizm mi bunu şekillendirişinin. Bundan keyin bu xalqaro qonun, xalqaro tüzüm, xalqaro tartiblarninki buzilishimi ve şundaqla xavfsizlik meseleler hamma devletninki muhim bir meselege aylanishi degandek milliyetçilikninki yükselişi, misal Fransiyada
nimede, Vingariye'de degandekçi, hatta İngilizce'de degandek. Bu milletçiliğinin yükselişi bile bu nimene demokratiyanın çekiliş gibi, kendine çekiliş gibi sebep buluyordu. Demek ki bir tüzüm, bir ideoloji, bir düşünce, bir ideye bir mezgilgacha devam kılıdı. Onu eğer de ıslahat ilip bağımıza onunla karşı terakkiyatga qarab, belkim bu muşunda keyniga çekiliş ahvollar bo'lishi bekla ayan hamda bu tarixda nurg'un iqimlar mushtaq bo'lgan hamda. Ma'lumotni muhim bir narsani deb o'tdingiz, bu digital raqamli dunyo yaqinma texnikalarniki shu demokratiya ustiga ta'sirini deb o'tdingiz. Biz o'ylaymiz texnika uchur qancha rivojlashgan sari insonlarni bir narsaning mohiyatini yaxshi tushunalaydi. Shunday fikr erkinligi texmi yaxshi yeyilib bunda bir nazariyat bir batdi. Ammo qandaqdir hozir qaraydigan bo'lsak, bu kuchli davlatlar uchurlarni o'zi monopol qilib, kontrol qilib, xohlagancha o'zgartib, uni saylamlarda va yoki boshqa xalqniki ko'z qarashlarini burashda ustunlik bilan foydalanadi. Masalan, Amerikada bo'ldi bu ish. Yevropa davlatlarida bo'lyotdi. Xitoyda undan narsa zaten eg'iz her zaman eg'iz chalaymiz. Turkiyada uni hech qilg'ili bo'ldi bu narsalarni. Dal qaytib kelsak, bu Xitoyning alohida gipi chiqyapti bu dokladda. Masalan, deylik, Xitoyning keyingi 20 yilda jamiyatga bo'lgan kontrollarga texnik eshyapti. Deyil alohida ta'kidlandi. Sizce nimishqa 20 yil deb alohida ta'kidlaydi bu dokladda? Aslında dediğinizdek hozirgi jahon bilimga ega bo'lish osonlashyapti. Ammo shunga ergashib boshqa bir narsa o'tirib chiqyapti. Ya'ni bilimga ega bo'lgan odamlar oxirgi xulosani, ya'ni javobini izlayapti. Manda bir ahvol borki, nima bo'ldi, manda bo'ldi, ashunchaliklar. Ammo buning ustida bir tafakkur qilish ve bu meseleninki her boyutunu, her kıvraklarını, bulunuşkaklarını, iç teşillerini tefekkür yolu bile izlenişine horunluk körüyordu da hazır. Ve şu hazırki bizdeki teknoloji bizni teximi asanlaştırıyordu. Yani bizim dep boğuca onunki cevabı mavu dep. Ve şundakla onun belgen cevabı bile seni çeklevadı. Sen bu şu cevabını bilsen buldu dep. Tefekkür kılma kallanını avar kılma dep. Şununla bu bilim ügünüp tefekkür kılış yolu bile anının yükselişi bile demokratiye tehime mükemmel buludu dep düşünümüz. Ama oturlukta tefekkür yokap yetkenden keyin meselenin yüzeyki kısmını yaki körüngen kısmını da kögeşke bu ebeki diyen nezriyege düşmey vadıdı. Şununla bu bazı siyasi yönlama muşu popülizmden, muşu dijital teknoloji, internet, sosyal medyalardan faydalanıp avaz kazanış için her xil ebeki degandek yalğızla xulasını depirdiğen, cevabını depirdiğen gaplarni qilib ularninki tushungan veya arzu qilgan yoki xohlagan gap so'zlarni depirib shuningla ovoz qozongandan keyin umi shu ideyaga qarab ish ilib borgandan keyin abaqa degan bu demokrasiya tuzum deganlar bo'lsa yoki demokrasiyaga bog'liq nurg'un nimalar bor, qimmat qarashlar bor. Bularmi bu hozirgi men degan qiliqlar bilan birlikda aziyib ketbardi. Ya'ni manda degan chog'da demokratiyaninki keyniga chekilib ketishining bir sababimi xalq, ya'ni xalqninki dedi o demokratiyaninki devletninki kuchini 3ga bo'laylik, 5ga bo'laylik, kuchni taqtaylik, ondan keyin o tuzum, qonun bilan mansun, sistemlik mansun, o kalısı onchilik narsani tushungani yo'q. Ammo uning o'ylig'ini meningki turmushim qanday, yaxshimi, yomonmi? Men bu bexatarlik meselede men yaxshi
Yaşavatımamı, yaşamayvatmamı. Ben işsiz kılıvatımamı, kalmayvatımamı. Degендek, muşundan neslerge köңül bölgeçke ve ebeki men degендek siyasiyonla muşunda geplerine sanga tepe geçke, köңüldeki gepini tepe geçke. Halk mı avu çoңkurrak veya siyasi, kanuni ve kıymet karaş ceddeki taleplerge pek köңül bölüngeçke yoki qiziqmag'achqa bu mu bir çekilişinin gibi kendini çekilişinin bir sebebi hamdi. Yine Hoş. qanaqa bilim ishlab chiqarishdan baqaraq bilimni iste'mol qildi faqat. Qanday kiyim-kechak iste'mol qilgan bo'lsa, yemak-ichmakni. O'xshash bilimni iste'mol qildi. Iste'mol degan gap shu iste'mol. Siz degandek ong, tushuncha, tafakkur, idrok, o'y saviyaligi berib ketishini atayin deb o'ylayman. Ma'lum, bu Xitoy, siz yaxshi bilasiz, Xitoylik o'zining zaten hokimiyatlik sistemasi, siyosiy madaniyati batdi. Buni zid bir şekilde tatbiq qilib kelyapti. Bular bizga nisbatan. Xitoyning bu texnik jihatdagi ustunligi masalan foydalanib bu digital nazorat, undan keyin bu internet kontroli qatorliqlar sizcha boshqa davlatlarga boshqa haqqi mutlaq davlatlarga yoki mushunga moyil bir davlatlarga model tashkil qilgan ahvol bo'lamdi bo'lmamdi? Uludu yani bu demokratiye yıkımı ya demokratiye diye vakti iki mezmun var. Birisi bazı devletler onunki tüzümünü kabul kılan gap. Yani siyasi başvuruş tüzümünü. Bazı devletler hem tüzümünü hem de onun mahiyetini yani kıymet karaşlarını kabul kılan. Mesela garip devletler hem onun kıymet karaş tarafını hem de bu tüzümünü kabul kılan. Yani demokratiye diyen bu ufkum, bu tüzüm keyniga çekilip kılgandan keyin bu yerda Xitoyningki modeli, siz degan model o'ttirg'a chiqishga boshlaydi. Ya'ni Xitoyningki modeli G'arbninki o'ttirg'a qo'ygan bu demokratiyadan texmi unumlikka. Mana Xitoy kambag'al bir devletdi. 40 yilning ichida mushu o'zining bilgan modeli bilan mushunda boy bo'lib dunyoning ikkinchi devlet bo'ldi hozir. Undaqda Afrikada, Asiyada, Latin Amerikada nurg'un devletlerde Xitoy modeli texmi muvofiq deb o'ttir sharqdan o'ttir Osiyogacha hamda shu Xitoyni bir numuna qiladi, ugunishninki bir semboli qiladi hamda Xitoy hamda bununla karta bayağı degan bu demokratiya bu insan hakları degan hukmlanma o'zininki ideyasini ichiga singdirib yoki bu hukmga o'zininki tushuncha veya manfaatini kirgizib ve o'xshash hukm ism o'xshash ama mohiyati o'zgargan bir demokratiya bilan inson haqlarini sunishga boshladi. Shuningla Xitoyda demokrasiya deydigan g'ana ularda inson haqlari borkan ana ularda saylan borkan hatta en baştan ahırgacha çöng borçun mındak nime saylan borkan bu bütün dünyanınki hemme saylamda mı ilgarken oldu. Xitoy hukmni o'xshash qilgan bilan ammoyati o'xshamaydi Xitoyning. Nurg'un odamlar buni tushunib ketmagandan keyin bu g'arbliklar bizga demokrasiyani tinch qilib tirishdi, inson haqlari bilan tanqid qilg'ili boshladi, bizni bo'zak qildi, ammo Xitoy bu jihatdan bizni bo'zak qilgani yo'q. Yani bizga mablag' solaman dedi, bizga texnologiya ekilman dedi, bizni mi boy qilaman dedi, bizga mi nima spor salonlarini spor maydon qildigan, tanharkat qilgan, yana u maktabni ko'rikni nima sepadi deb uning bilan Xitoyning modelining g'arb modelidan yaxshi degan bir tushunchaga kelib bo'lgandan keyin boya biz degan demokratiya undan keyin texma bu ta'sirsiz qoladi yoki ma'lum bir doiraning ichida qolib qoladi. Ya'ni burunqidek universal bir nima bo'lamaydi, bir iqlim bo'lamaydi, bir tushuncha, ideya bo'lamaydi. Normal bir nazariya bo'lgan. Bu Yevropada isbotlangan bir nazariya hamdi. Yilqi jamiyat iqtisodiyotni taraqqiy qilsa bir burjuaziya sinf shakllandi. Bular tabiiy holda
hakimiyetin güçlere kurdu. Şunun olan demokratiya texmasdan yayıldı. Bana bir nazariye vardı ki Avrupa'da köydük. Oxşasa bunun böyle Avrupalıkla Amerikalı Xitay üçün ayeti bir ijobiy nokta oylab bakkandan. Muşlar buldu dep. Lekin qandaqdı Xitayninki hakimiyyətlik tüzüm bilen bu iqtisadi muvaffaqiyat otursida bunda bir teto tanasip emas, oң tanasiplik yani mındaq tüz sızıq bo'yicha shakllangan. Ya'ni o'sha hokimiyat tuzum soyasida Xitoylar iqtisodiyotini gullandi demdik. Ashta bo'ldi. Ne burjuaziyani bir shakllangan bo'lishi mumkin. Yani necha million, necha yuz million boy Xitoylar bor ekan, o'rta sinfdan yuqoriroq. Ammo bular demokratiya taraf qilishdan bakroq o'sha rejimga bo'lgan bakroq sodiq deb bilamiz endi. Ya'ni shu Xitoyning shu hokimiyat tuzum bilan bu Xitoyning iqtisodiy gullanishda o'tirishda bir munosabatda bor deb o'ylayman. Siz qanday munosabat bordi? Hem de bunda Xitoydagi shunda müstabid bir hakimiyetning ki bazı nima deymiz alaytlikleri bor deyli. Birincisi bu pulni, teknologini planlab ishiltalaydi. Bir mesele üstüde, bir ishlab chiqarish üstüde o merkezleştirgen vaqtida onu birdamdila qilalaydi. Pulni çaçmaydı. Demokratik devletlerde pullanma şahsılarının kolda, devletinin kolda, şahsılar halganca işlerini kılıdı, devlet planlayamaydı. Ama bunda hakimiyetler planlayalaydı. O pul maddeden başka insan gücünü mü planlayalaydı. Diplomasi yolu bile, ya ki çetel devletler bile münasebetini yaxşı kılıç cetti mi, merkezi hakimiyetler bunu asan kılalaydı. Çetelden şu mütehassislerini ekiliş, misalıga deyli, şu Sovyetler İttifakı yıkılgan vaqtida Sovyetlerde şu kural işlep çıkırdıgan injener bağımı, işçi bağımı, muşlarını Xitayga ekilip işilteyli de yani 2012'lergacha 5000'dan jiq mushundaq Rus mutaxassislar ve qo'lda ish keladigan ishchilar ishlagan Xitoyda. Misaliga buni demokratik devletlerde ekilish uchun onu müzakere kılış doğru keldi, onun ki medya bilip kalıdı, onun televizyonda anlatıdı, cemiyetten inkazla buludu, devletin içinde milletvekiller kakşaydı, tosaydı, kollaydı, degandek işler çıkıyordu. Ama Xitoyda bir kıtımda hal kılalaydı bunu, hem de mahfi kılalaydı bunu. Şu 1990'lardan keyin Xitoy asta muşlarını ekegende hiç kim tuymadı bunu. O mu yetmegende Ukrayna'daki şu uruş parhut işlep çıkarılan injenerlerini, işçilerini, Xitoyning ki şu aeroplanның, uruş aeroplanның ve tik uçar uruş aeroplanның motorunu işlep çıkaramaydı. O motorunu işlep çıkarış için Ukrayna'daki ve Rusya'daki devletlerden muşundak mütehassislerin ekilişine doğru geldi. Xitoyning ki şu kural işlep çıkarışının ki tızlığı ve seviyenin ösüşü hemisi ben bayağı degandek Rus ve Ukrayna'dan edem egeldigen. Misalga merkeziyetçi hakimiyetler bunu asan kılalaydı. Pulunu birdi, maaşını birdi, yaxşı bir öyge yatkuzdu, balcakını yerleştirdi, yesligi yerleştirdi, mektebi yerleştirdi. Birdemdiler bularını konuğa ilip bu işini kızalaydı. Hem de Xitoy bu hakimiyet, bu sosyalizm hakimiyeti de buydu. Aslında yine devletin ki iktisat gücünü, işlep çıkarış gücünü yine merkezge yığıp devletke yani merkezge bağlı olan şirketler, firmalar bu işini kıldı. Ama halkının bir kısmını sizlerme bay bolunlar dep ulağa yol açkan gep, içivetken gep. Ulama ancı pul tepişik başıldı, turmuşunu yaxşı kılvaldı. Ama bazıları tekimi çıkarak pul tepiş için bu tüzüm bile, bu sistem bile, yani Xitoy tüzüm sistem bile bir münasebeti buluş lazım. Yani senin tonuyduğun emeldarlar buluş lazım. Yani qanchalik cho'ng amaldor bo'lsa shuncha yaxshi,
qadamma-qadamma bu əməldarlar bilan münasibət qurğandan keyin sənmi bu tüzümningki adimi bo'lsa. Sen bu tüzümnün içinde bo'lgandan keyin sen texmi cho'ng foydalisi, texmi cho'ng şirketlarni yoki shunga o'xshaydigan iqtisod ishlab chiqaradigan kuchga ega bo'la olaysan. Rüşvetni matrapda bersa, yo'lsizlikni matrapda qilsa, ammo o'zing boy bo'lsa. Mushu mayundagi odamlar boy bo'ldi. Ammo g'arbning tushungandek bir azroq bo'lsa-mu, g'arbning tushungandek bir qiliqlarni qilib boqdi. Misolga Xitoyningki iqtisod tuzumini tanqid qilib boqdi, pul muomalasi sistemini tanqid qilib boqdi, uni buni qilib boqdi. Ana Xi Jinping onu hemen joyladi. Ular emas, ya'ni nurg'un shu dunyoning eng cho'ng boylarından, ya'ni Xitoyning ichida ki bu boylar dunyodami cho'ng boylar hisoblanadi. Ana hammasini joyladi. Bir mezgildan keyin dediki alan joylab bo'lgandan keyin yana shaxslar yana ishlab chiqarsin deyotdi. Yana mayunlardek seviyaga kelmanglar degan gap hamdi. Yani g'arbliklar mushunda bir burjua, mushunda bir boy adamlar o'tirib chiqsa, hokimiyatni bir tanqid qilsa, hokimiyat o'zini tuzib olsa, hokimiyat qonunga qarab ish qilsa degandek arzulari bordi, ammo hozirgi ahvol qaraganchaqda bunday narsa yo'q. Ya'ni Xitoyningki siyosiy madaniyatini yaxshi tushunmay, g'arbning siyosiy madaniyati bilan Xitoyni tushunishga tirishganda. Bundan misollar yamanchiq, ya'ni Xitoy misolga deymiz, bizma belki bizda işte deydigan, voy Xitoy hozir dunyoning ikkinchi iqtisod kuchga, ya'ni kelgusida nima Amerikaga yetish bo'ladi deganda, yo'q, ular shu davlat boy, xalq kambag'al, chunki pulni xalq bilan paylashmadi deb. Xitoyningki siyosiy madaniyati mushu. Bu davlat mushtaq ma'noda. Bu demokratik devletler halkını oylaşqa, halkıga biraz benim bəmisi bulmaydı. Ama neticede Xitoy güçlendi. Neticede Xitoy galp kazandı. Demokrasi mi kazanıyordu bazı vaxtlarda? Ama bu mu kazanıyordu? Demek ki muşu xildeki stil bile, sistem bile, qiliqlari bilan Xitoy devam qila oladi degan gap. Ya'ni buningki tarixiy jihatda uni manbaini topqili bo'ladi hozirgi Xitoyningki shunday tuzum bilan taraqqiyot qila oladiganligining tushuncha manba deymiz-ku, arqa ko'rinish deymiz, uni tarixda topqili bo'ldi. Uni bugün modern zamanda, zamonaviy zamonda buni ijro qilgan gap. Malum bu Xitoydagi bu ifade erkinlikka bo'lgan cheklama, ondagi mediaga bo'lgan cheklama, ya'ni nurg'un jihatga cheklamalar sizcha bunda qisqa muddat emasda, uzun muddatda Xitoyning mushu texnika, bilim, iqtisod, ma'rif qatorliq mushu sohalarga ta'sir ko'rsatamdi. Xitoyningki tuzumi bundaq texnologiya ijodini qo'llaganligiga doir nimalar bek misollar bek az. Misolga deylik, Xitoyda mushu barutni ijod qildi deydi. Kim ijod qildi bilmaymiz. Agar muhimroq birisi ijod qilgan bo'lsa, bir yerda yozilib qoladi. Qog'ozni ijod qildi deydi Cailong degan birisi. O Cailong degan nima shu saroyda nayda to'van saviyadagi bir ma'mur. Onu birisi qo'pib tashviq qilib, uningga yatırım qilib, nima mablag' selib tashviq qilgani yo'q. Basma xatni ijod qilganni Bishing deydi. Bishingninki hikoyasini bunda bu yi deb tunishtirdi. Kambag'allardanmi kambag'aldamdi. Onama bir devlet, bir kuch, onun qo'llig'ini yo'q. Shuningga bu tarixda qaraydigan bo'lsak, Xitoyningki tuzumi yaxshi bo'lib, demokratiya bo'lib, o texmi inson parvarlik bo'lib, ajna bo'lgan chaqda texnologiya, ilm taraqqiyot qildi deyishmi biroz qiyin. Balki texnologiya taraqqiy qilmagan bo'lsa, ammo bilim jihatda taraqqiy qildi Xitoy.
Fakat G'arbliklar uchun bu xil taraqqiyot bir chaqiningki cho'kilishiga o'xshaydi. Ya'ni harakat qilgan nuqtasi bilan u to'xtagan nuqtasi o'xshash. Ya'ni cho'klabla turdi mishlar. Cho'klabla turdi. Oldiga besib mang'ini yo'q. Misoliga filozof Hegelning bir so'zi bor. Xitoyda tarix yo'q deb. Xitoylar belki yanlış ketadi. Qanday tarix bo'lmaydi, biz necha ming yillik tarix deydi. Uning degini sening tarixing eng boshda qanday mang'an bo'lsa, hozirmi shu peti mingyotidi. Ya'ni 2000 yil, 5000 yil jiq o'zgargani yo'q deydi. Ya'ni bir chaq shu o'xshash yerda shu minib yurgan, aylanib yurgan gapda. Shuningga bu bir misolni bersak, Ming sulolasiida 15-asrning beshida Chingxi degan birisi bor. Bu imperator bu Judininki saraydagi nimasi yardımcısı, hizmetçisi değil, işlengechga buni kaptan qilgan gap, ya'ni parxodning kiyimining boshlig'i qilgan gap. Bular 7 qitim dengizga ichilgan, dengiz ta shu Somaliyaga qadar beribdi. Ya'ni 1932larda tugatgan bo'ldi. Ammo bu 7 qitim berib keldi. 90 yildan keyin Kolumbo'ningki Amerika qit'asini keşf qilish bilan birlikda yaratgan natijasi bilan selishtirgan chaqda Chingxining yaratgan narsa hech yo'q. Aram shu dengiz ostidagi coğrafya, yıldız xaritasi, bağlan devletler, hozir Hurmuz var bu. Hurmuzda jiq turibdi. Har qitim bağlan chaqda shada turamiz. Eşerlerini jiq nima xotira deymiz, doklad deymiz, yezib ekibdi. Ama bu qaytib kelgan chaqda, eng oxir qaytib kelgan chaqda saraydagilar nima podshoh o'zgardi. Saraydagilarmi bu 7 qitim aylanib kelib hech qilgan ishi yo'q. Bundan keyin to'xtatayli deb to'xtatib, boyaman degan o deniz coğrafyası, yıldız nima xaritasi, nurg'un o doklad nima xarita degandek narsalar ambarga yig'ayotgan gap. 100 yildan keyin Ming sulolasi bizmi yana dengizga ichilmasak bo'lmaydi-ku deb qopgan vaqtida ambardagi narsani chiqib qarab boqayli desa, birsimi yo'q. Chunki ambarga qaraydiganlar ko'ydirib yo'q deyibdi uni. Ya'ni u qolmagan gapda. Mening demoqchi bo'lganim, Kolumbo Amerika qit'asini keşf qilgandan keyin dunyo tarixi o'zgardi. Mayli qanday yaxshi ya da musbat olsun, manfiy bo'lsin. Ammo Chingxiningki davlat tarafdan qo'llagan, ya'ni nima devlet tarafdan qo'llagani yo'q degan. Podshoh azroq pul berib yo'lga solganda Kolumboni. Devlet tarafdan qo'llagan taqdirda bir narsa chiqmagan gap. Shunga nurg'un mutaxassislar so'raydi. Xitoy Ming sulolasida kapitalizmning birinchi qadamini besib bo'lgan. Nima uchun ikkinchi qadami bo'lmadi, ammo o qadam G'arbda, Yevropada bo'ldi. Hozirgacha buning javobini topolmayotdi. Xil nima tushuntirishlar bor. Demakchi bo'lganim, Xitoy davlati, hokimiyati nurg'un kuchni, pul kuchi deymiz, inson kuchi deymiz, bularni bir yerga yig'ib, planlab ishlatadiganga darhol bir natija og'idek bir ishlarni qila oladi. Ammo bir yergacha qila oladi, uni texmi taraqqiy qildirib, texmi yuksaltiraman degan vaqtida, u vaqtida bilim, aql va tadqiqotningki erkin muhitiga ehtiyoj bor. Tushunish uchun, tafakkur qilish uchun. Ammo uni bayasiz degandek hozirgi texnologiya bilan onun mingisini, ko'z qarashini, yuz ifodasini, hamma nimani ta'kib qilib, chekib olib, ambarga ilib, dijital ambarga. Uni analiz qilib, bu adam qanday adam deb, uni hukm berishga tirishyapti.
Şununla hem Xitaylar yağancı Xitay bulup aldı. Yüz ifade yağan, beden tili yağan, gap kılgan gibi yağan, kılgan işi yağan. Bu yağancılık bile birlikte onda yüksek teknolojik olmaydı. Xitay'ınki merkeziyetçi bolğaçqa, hem pulni, kuchni merkez jiqqaçqa, baya ilim adamlarını kolda işkildiğin işçilerin ekegende istihbarat yani iktisadi cihette, teknoloji cihetteki istihbaratını mı onu mu kılalaydı? Yani oğurlaydı demek. Yani lazım olan teknolojini oğurlap ekilip bir nerslerini kılalaydı ama yüzününki yeni icadı diyelim innovasyon degan narsa. Yani burun hiç bu bakmagan, bunu kılalışın lazım. Hazır Xitoydaydı biz nurgun icadını kılıvatımız. Ama o icadınınki asası hemsi G'arbning. Misal hazır dijital teknoloji değil. Hazırki sunni akıl değil. Xitoy onu işiltishda taraqqiy qilgan bilan ani ijod qiluvchi, ya'ni birinchi ijod qiluvchi Xitoy emas hamda. Ama Xitoy puli bilan yoki bu josuslik yo'llari bilan buni qo'lga tushirib, buni qilolaydi. To'g'ri. O cihetdə bir faydası var. Bundan kim bu merkeziyetçi bolğaçqa burunqi devletler bir narsani ijod qilib çünkü məbləğ salırsa, neçə sınaqdan ötküzsə, laboratuvarda neçə futur ütüb nima qazanıb degəndək neçə yıl ötüdü. Xitay merkeziyetçi bolğaçqa anın qılğan işinin neticesine bir vasıtala işiltip alıdı. Bu cihette Xitay'nınki merkeziyetçi hakimiyetinin bir paydası, avantajı deyimiz bu. Bir alaylık tarafı var. Ama uzun müddette bu tüzüm bilen yenilik yaratış, yani hiç yok nersini yaratış da biraz kıyın tabii. Ezgürmelle esli bunu olmasak bunu soğullavat ama vaktimiz müşahede ahırlaştıkmacı bulmaz. Yani erkum malımın analizi şunaqlamış doklatın da bir. Çıkan xulas şu, dünya siyasetinin bir elqi normalleş emas belki bir elqi mustasna yani alaydı bir ahvaldan, vaziyetden basqıç turayotganligini ko'rsatib turadi. Demokratiya hozir mundaq o'zligidan ilgirligi ilgilaydigan bir tuzum tipidan bakroq mundaq muhofaza qilish kerak bo'lgan, qo'llash kerak bo'lgan, shundoqla davomli o'zini qayta mundaq barpo qilish tegish bo'lgan, yangilash tegish bo'lgan bir siyosiy tuzumga aylanib qoldi desak bo'ladi. Ya'ni hokim mutlaqlikniki mundaq bir yuksalishi bilan davlatlarninki mundaq o'zining ichki masalasini bakroq xalqaro tuzumninki mundaq normalarining qoidalarininki ojizi botqanligini ifodasi deb qarasak bo'ldi ekan. Shundoqla qisqasi bu bu yerdagi masala hokim mutlaqlik tuzumninki mundaq eshish emas, balki demokratik jamiyatlarninki mundaq chekinishniki normallashishni normalga aylanib qilish. Ezgirmeli vaqt munosabati bilan programma ishini oxirlashtiramiz. Muallim sizga ko'p rahmat. Ben rahmet ettim.